for heroes. Don't you stare and wait. Daylight follows darkness. Pain will guide the way. Hear the call of freedom. Fear is in their eyes. Far beyond the mountain, it's written in the sky. Run, run. I will go my own way. Fire in my eyes, far beyond the seas. It's written till I die. Freedom, freedom. Save your heart and Kameraya bakalım bana. Tamam buyur. Kolay gelsin. Nolam desin. Assalomu alaykum aziz qadrdonlarim. Xush kelibsizlar qadaminglarga hasanot. Yetkarganiga, ko'rsatganiga Alloh taologa behisob shukronalar bo'lsin. Hurmatli do'stlar, aziz mehmonlar, garm olov kelmasa, kelinglar o'rnimizdan turgan holda chiroyli gulduros qarsalar ostida kechamizning quroli va qurolichasi kelindir kuyovimizni to'y davrasiga ajoyib kuylovlar bilan chorlab qolaylik. Qani ketdik to'ylar. To'ylar muborak bo'lsin. Kechamizning shahzodasi va shahrizodasi davramizda guldiroz qarshi chalgan insonning qo'lida ko'rmasin. Aziz do'stlar, hurmatli mehmonlar, endi urf-odatimizga binoan kelin salomlardan bahra olamiz. Ayajon, adajonlarga, momoyu xolalarga, ammayu tog'alarga kelin salomlar muborak bo'lsin. Qani ketdik. Toshni qilgan, ikki yoshni bir qilgan, ishni bir qilgani, ikki yoshni bir qilgan. Salom salom, kelin salom, avval Xudoga salom. Salom salom, kelin salom, avval Xudoga salom. O'g'il ko'rdim deb kerilgan, bozarma bozar yugurgan. O'g'il ko'rildim kerilgan, bozarma bozar yugurgan. Salom salom, kelin salom, qaynotasiga salom. Salom salom, kelin salom. Gulsahad akamizga bitta guldiroz qarshi chalinglar, qaynotasiga salomlar muborak bo'lsin. Joy namozi qo'lida, ko'ngil dardi yo'lida. Joy namozi qo'lida, ko'ngil dardi yo'lida. O'g'lim bordi kerilgan, kelin olib juvonga. Salom salom, kelin salom, qaynonasiga salom. Salom salom, kelin salom. Zamira yengamizga guldiroz. Kelin muborak bo'lsin Zamira yenga. To'y muborak bo'lsin. Sog'a sog' muborak bo'lsin. Kelinimizning dadalariga boq boq ko'ngil qizim, jonim asal o'zim. Boq boq ko'ngil qizim, jonim asal qizim. Salom salom, kelin salom, otalariga salom. Salom salom, kelin salom. Hamza akamizga guldiroz qarshi chalamiz. Dadalariga salom muborak bo'lsin. Kelinimizning onajonlariga oyim oyim oppog'im, alla aytgan bog'im. Oyu oyu oppog'im, ey allalar aytgan farishtalim. Salom salom, kelin salom, onajonlariga salom. Salom salom, kelin salom. Guliston yegan bormi? Bitta guldiroz qarshi chalamiz. Muborak bo'lsin. Amma xolalar tayyorgarliklarni ko'rib turinglar. Ammam keldi, hammam keldi, eshikka vaqt hammam keldi. Xolam keldi, hammam keldi, eshikka gullolam keldi. Salom, salom, kelin salom, ammalariga salom. Salom, salom, kelin salom, xolalariga salom. Amaki tog'alar, mehmon kelsa xush degan, mehmonxona xush degan, mehmon kelsa xush degan, mehmonxona xush degan. Salom, salom, kelin salom, amaki tog'alariga salom. Salom, salom, kelin salom, amaki tog'alarga guldiroz qarshi chalamiz. Yana kelin salom oladiganlar bo'lsa, kelib ro'yxatga nominglarni yozib bilasizlar, azizlarim. Ha, onajonlardan sovg'a sarpoylar bor ekan. Nuri diydam bolama, bugun kelin bolama. Nuri diydam bolama, ey, bugun kelin qizim. Salom, salom, kelin salom, ona jonlariga salom. Salom, salom, kelin salom, ona jonlariga salom. Muborak bo'lsin. Kursdoshlar bor ekan, shu yerda kursdoshlar sovg'a sarpoylaringiz bilan kelinglar. Boqdi diydori do'stima, ko'ngilda yuragi do'stima. Salom, salom, kelin salom, kursdoshlariga salom. Salom, salom, kelin salom, kursdoshlariga salom. Kuyov bolamizning amakilari ham bor ekan, shu amakilarga, tog'alarga bitta salom qilib qo'ying dedilar. Mehmon keldi to'yingga, omad keldi uyingga. Sahar xizmat qilganlar, kuyovning jigar otlarlar. Salom, salom, kelin salom, amakilariga salom. Salom, salom, kelin salom, qarshilar bilan tog'alariga bir salom. Kuyov jo'ralar bormi? Kuyov jo'ralar bitta qo'linglarni ko'taringlar. Kuyov jo'ralarga alohida salom qilib qo'yamiz. Hissalar to'ldirib kelasizlar, kuyov jo'ralar. Sochin qiyshiq taragan, qizlar o'tsa qaragan. Sochin qiyshiq taragan, qizlar o'tsa qaragan. Qo'ytan dog'ning mardlari, mardu mardonlari, chavandoz yigitlari. Salom, salom, kelin salom, oshnalariga salom. Salom, salom, kelin salom, kuyov jo'ralariga salom. Kelinimizning dugonalari atlas ko'ynak kiyganlar, yugurib xizmat qilganlar. Atlas ko'ynak kiyganlar, yugurib xizmat qilganlar. Qo'ytan dog'ning go'zallari, chiroyli birlari. Salom, salom, kelin salom, donalariga salom. Salom, salom, kelin salom. Dugonalarga guldiroz qarsalar chalqiringlar, azizlarim, dugonalarga katta rahmat. Qarangiz, kelin podsho, dugonalarga katta rahmat. Boshi tomon bo'lsin. Kuyov tomonga qarab turasiz endi. Yigitchilarning mardoni, mardoni-yu sardori. Yigitlarning mardoni, mardoni-yu sardori. Qo'ytan dog'ning oltomishi, barchaning bir suygani, Farangizning xaridori, kelin podshoning xaridori. Salom, salom, kelin salom, kuyov bolaga salom. Salom, salom, kelin salom. Shohruh ukamizga bitta guldiroz qarshi chalib qo'yasizlar. Muborak bo'lsin, peshonasi olib qo'yasiz Shohruh. Rahmat. Kelinimizning dugonasi yordam qilib yuboringlar. Katta rahmat. Azal bitta kelin salom uchun guldiroz qarsak chalasizlarmi, iltimos? Endi hammanglardan iltimos, davramizni ozgina kengroq ichinglar. Yoshlarimizni baxt soziga, vals soziga chorlab qolamiz. Yoshlarimiz uchun baxt sozi, vals sozi. Родные мои, для молодоженов белый танец. Желаем успехов, самого лучшего, будьте счастливы. Omadinglarni, baxtinglarni bersin. To'ydan muborak bo'lsin. Yoshlarimiz uchun vals. To'ylar to'yga ulashsin deymiz. For me, Zoir do'stimizning ajoyib effektlari ostida. just dive. Zoir, спасибо, родной. Follow my lead. I found a girl, beautiful and sweet. I never knew you were the someone waiting for me. 'Cause we were just kids when we fell in love, not knowing what it was. I will not give you up. Guldiroz qarsak chalamiz. Buni aplodismenti. Darling, just kiss me slow. Your heart is all I own, and in your eyes, you're holding mine. Baby, I'm dancing in the dark with you between my arms, barefoot on the grass. Listening to our favorite song. When you said you looked a mess, I whispered underneath my breath, but you heard it, darling. You look perfect tonight. Shohrux, baxtli bo'ling. To'ydan muborak bo'lsin. Stronger than anyone I know. She shares my dreams. I hope that someday I'll share her home. I found a love to carry more than just my secrets, to carry love, to carry children of our own. We are still kids, but we're so in love, fighting against all odds. I know we'll be alright. Guldiroz qarsak, buni aplodismenti. Rahmat. Elchan Qamiz. Son. I see a future in your eyes. Dancing in the dark, you between my arms, barefoot on the grass, listening to our favorite song. When I saw you in that dress, looking so beautiful, I don't deserve this. Katta rahmat. Perfect tonight. Guldiroz qarsak chalamiz. Rahmat. Yoshlar, bugungi oqshomimiz chiroyli, shodiyon fursatlardan boshlandi. Kelinda kuyovimizni yana bir marotaba baxt bilan tilab, o'zlari uchun tanlangan to'y dasturxoniga taklif etamiz. Qani ketdik. Hey! Evet. Hurmat janoblar, nurdan nuroniy otaxonlarimiz, mehrlar daryo onajonlar, lobar chiroyli opa singillarim, zabardast bahodir aka ukalarim, avlodimizning davomchilari, aziz farzandlarimiz, barcha mehmonlarimizga, Ko'ytandog' eliga, aziz Turkmaniston vatandoshlarimga, barchalarga azizlarim ming ta'zim, assalomu alaykum deb qolamiz. Xush kelibsizlar, xushvaqt bo'ling. Hamisha hamma vaqt bo'ling azizlarim, to'lib to'kilmang, olib oldirmang ilohim, xataringizdan kam bo'lmang. Har bir insonga shunaqa ezgu kunlarni, to'y tantanalarni Allohim nasib aylasin kim elimizdan, xalqimizdan to'y tantana bazm jamshid arimasin deymiz. Gulsohat akam hamda Zamiraxon yengamiz o'zining yaxshi xislatlari, o'zining yaxshi fazilatlari bilan elimizda, xalqimizda katta ot obro'yidan foydalanib kelayotgan insonlarimiz, jondan shirin bo'lgan farzandlari Shohrux, qolaversa ularning 2 kundan boshlab umr o'rtog'i bo'lajak go'zal va betakror kelinimiz Farangiz kelinimizning baxt visol kechalarini sizlar hamda bizlar bilan tantanali ravishda nishonlab turibdilar. Avvalambor Gulsahat yengamiz hamda azizlarimiz Zamira yengamiz bugungi oqshomimizda to'y tantanasini eng bir ajoyib insonlari, to'y sohibi sohibalari Gulsahat akamizga, Zamira yengamizga kelin muborak bo'lsin deymiz. Kelinimizni mana shu farzand bobog'izni o'z yerga yetirib, tayyorlab qolaversa allalar aytib poyiga yetirgan Hamza akamiz hamda Guliston yengamizga ham kuyov muborak bo'lsin deymiz. Yaxshi kunlarni ko'rsinlar, yoshlarimizga baxt va saodatlik, sihat salomatlik, hamisha har doim yo'llari farovon bo'lib, hayotlarida baxtli baxtiyor bo'lmoqini tilagan holda bugun kechamizni urf odatimizga binoan azizlarim, keksasi bor xalqning parisi bor deganlardek, yosh va boshlar, yosh kichik kishilar degan maqolga rioya qilib, Nurik tog'alari to'y davramizga to'y boshchilik zimmasini o'z boshiga olganlar ekan. Nurik tog'alarini to'y davrasiga chorlab qolamiz. Zamira yanga, sizni ham davramizga chorlab qolamiz. Keling davramizga. Kelin ko'rgan aziz onajonimiz, allalar aytib farzandini ezgu kunlarni ko'rtirgan aziz onajonimiz, bizni bir dasturxon atrofiga jamlagan mana shu insonimizga guldiroz qarshi chalgan insonning qo'li dard ko'rmasin. To'ydan muborak bo'lsin, xush kelibsiz. Nurik aka, to'ydan muborak bo'lsin. Assalomu alaykum, uzoq va yaqindan kelgan aziz mehmonlar. Mana bugun jiyanimiz Shohruxjon, kelinimiz Farangizlarning visol oqshomida o'tirar ekanmiz. Bu fursatdan foydalanib, bu ikki yoshga uzoq umr, baxt, saodat, kelgusi o'qishlarida, ishlarida ulkan zafarlar tilayman. Va dasturxonimizni ochiq deb e'lon qilaman. Qarshi chiqqan insonning qo'li dard ko'rmasin. Rahmat. Yana bir marotaba yangi to'ylar muborak bo'lsin. Gulsahat akamizga ham kelin muborak bo'lsin deymiz. Farzandlaringiz yaxshi kunlarni ko'ringlar. Ana endi mehmonlarga qarab bilasizlar. Marhamat, to'ylar muborak bo'lsin. Shohruxbek, Farangizxon, sizlarga omad baxt o'z ijodiy guruhimiz nomidan, oilam nomidan, aziz do'stlar nomidan, qavm qarindoshlar nomidan tilab qolamiz. Ilohim yaxshi kunlarni ko'ringlar. Ana endi o'zinglar uchun tayinlangan to'y dasturxonda o'tirib bilasizlar, noz ne'matlardan dod bilasizlar. O'tiringlar yoshlar, baxtli bo'ling. Hurmatli do'stlar, aziz mehmonlar, bugungi oqshomimiz chiroyli hamda shodiyon fursatlarda boshlandi. Hammalarga to'y mobaynida yoqimli ishtaha, yaxshi kayfiyatlarni tilab, navbatni kuy-navolarga, sara qo'shiqlarga beramiz. Oshpoz akalarimiz, pazanda opa singillarimiz iltimos tayyorlagan shirin taom ne'matlarini mehmonlarimizga tortib bersalar. Ijodiy guruh, ya'ni bugungi oqshomda sizlarga xizmat ettirgan ijodiy guruh bugungi go'zal chiroyli kechamizni tarixiy voqeaga aylantiradigan Atam Production studiyasi Quvonch do'stimizning boshlig'idagi ajoyib video muhandislarimiz xizmatingizda o'tiribdilar. Ajoyib kuy-navolar, sara qo'shiqlar bilan xalqimizning yuragidan chuqur yer olamiz deya shay turgan avvalambor DJ akamiz Ruslan akamiz hamda xushovoz betakror xonanda qizimiz Gulnaraxon ajoyib taronalar bilan sizning xizmatingizda bo'ladilar. Qolaversa mana kamning kamtari qulingiz men bugungi oqshomda faqat sizlardan yaxshi kayfiyat, chiroyli raqslar bo'lsa xizmatingizda bo'lamiz. Hammanglarga shunaqa yaxshi kunlarni yetirsin azizlarim, to'y tantanadan boshinglar chiqmasin. Qani ketdik, sizlar eng yaxshi qo'shiqlarimiz. Yaxshilar baxtli bo'ling, to'ylar muborak bo'lsin. Davom etamiz. Tinglaysan, mani muncha qiynaysan. Hadi, sa. Davom etamiz kuyovjo'larga. Sa. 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 Sendek ko'ngillar chog' bo'ldi. Yashadim, ashuladim, shoh yuragim gado bo'ldi. Davom etamizmi? Menga demagin jarohat, yuragim davosi malohat. Malohat, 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 ko'zlarimni qirosi malohat. Kuyovjo'ralarga iltimosga binoan. Hey, qani. Bora, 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 bora. Qani ketdik. Ha. Hey, hey. Sizlar uchun. Bizlar unutmayın. Ha. Eller, eller. O'qqa suvlar oqar, menga o'sha jonzot yoqar. Daraxtlarda gullar guldek ochar, lablaridan o'pkim kelar shunaqangi shakar. Janze, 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 dare. Meni yashikim masti mastida bari divana. Janze, janze, janze da. Gilik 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 gilosida, ko'nglim bilan sochim tosida. Ay seni onang chiroyli kim sen jonim? Shamol essa shamoldan, daryo toshsa daryodan, yomg'ir yog'sa yomg'irlardan, rashk qilaman, rashk qilaman. Janze, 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 dare. Meni yashikim masti mastida bari divana. Janze, janze, janze da. Janze, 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 dare. Meni yashikim masti mastida bari divana. Janze, janze, janze da. Hadi. Davom etamizmi? Qo'yda, o'chashmasda. Hadi. Zoir sal, Zoir. Qani. Dardimni bilmay sevgim yig'lar, peshonangda sedir yig'lar, yuragingda kimdir yig'lar. Gapirmaysan, gapir jonsen. Daraxtlarda gullar guldek ochar edi. Hadi. Lablaridan o'pkim kelar shunaqangi shakar. Janze, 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 dare. Meni yashikim masti mastida bari divana. Janze, janze, janze da. Janze, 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 dare. Meni yashikim masti mastida bari divana. Janze, janze, janze da. Katta rahmat. Xorazm domlalari iltimoslarga binoan asli to'ylar muborak bo'lsin. Qani ketdik. Ha! Hey! Hadi, hadi, hadi! Bana, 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 bana! Ha! Qaysi makon sarvari? Ittifoqi. Vohe, vohe. Ha, ha. Hadi yaxshi. Shahrukh Baxtiyev to'ylab boramiz. Ha, ha, ha. Barchalarga katta rahmat, azizlarim, bo'lyapman, o'yinimizda. Birgalikda aytamiz, Kuytenda. Daha niye veremedi ağzın payını vermesin. Ula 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 sen bırakını bile etmesin. Ula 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 bana bile etmesin. Ne oldu sana, ne oldu böyle? Ne oldu sana, ne oldu böyle? Ne, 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 ne? Hadi! Kusuya! Hadi, hadi, hadi! Eller! Devam ediyor! Hadi! Hadi! Ne oldu sana, ne oldu böyle? Ne oldu sana, ne oldu böyle? Nerede eski tarzın der ki? Bir anda oldum der ki. Ne oldu sana, ne oldu böyle? Ne oldu sana, ne oldu böyle? Nerede eski tarzın der ki? Bir anda oldum der ki. Faruk Sajigan Tasmonov, rahmat. Kuyucular bormi? Kuyucular! Rukavisini. Hadi! Eller, eller, eller! Bambarambe, bambarambe, bam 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 bam. Gül alına katıla katıla. Ben sizinle geçirmedim karnı. Gül yarım alına katıla katıla. Ben sizinle geçiremedim karnı. Hadi! Davam etamiz. Daha niye veremedi ağzın payını vermesin. Ula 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 sen bırakını bile etmesin. Ula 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 bana bile etmesin. Ne oldu sana, ne oldu böyle? Ne oldu sana, ne oldu böyle? Ye, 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 ye. Ну-ка, ручки поднимаем. Hadi! Eller! Sizler için yana buraya kafaya. Hop! Hadi! Hey, hey, hey! Davom etamiz azizlar, kattalar rahmat. Evet. Hadi! Ko'p shug'uli iltimoslarga binoan kuyovlar uchun. Ha! Eller, eller, eller! Ha! Qaytamiz. Davom etamiz hozir. To'ylar bo'laversin. DJ Rustam kuyov-jo'ralarga iltimosga beraman. Qani! Hey, hey! Çıraları öçür, kapıları yak, sese bulalım. Beni Pacquiao, bağladı şunu. Edil tekviya, edil tabulu. Eki zekiya, edil ikiya. Kapları, edil bu del, bu da kapları. Kendisine gir, bana tapara. Gerek edilmeli, uyanıma yaltalı. Atmalı dövüş, kaçancı koğuş. Uyana dolu, uyana doğuş. Derede koğuş, hayatımı başlar. Geliyor, geliyor, başlar. Bana göre dile gel, başlar. Sabanıma, tanışılmışlar. Sabanıma, doğa bereketler. Nazlı naziktir. Amanın küsmeye gelmez, haydi küsmeye gelmez. Eller oynasın, eller diller kaynasın diller. Eller de verse desinler, o dilleri diyesinler. Amanın oynasın, eller diller kaynasın diller. Eller de verse desinler, o dilleri diyesinler. Bana bir bak bak bak. Qani ketdingizlar uchun xodim o'g'li. Hey! Ha! Bana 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 bana. To'ydan boraymiz. Hey! Ha! Ha! Hey! Qaysi chamandan bari, qaysi makon sarbari. O'sha onajonlarimiz uchun. Onajon, o'ynang bugun to'yimda. Qani, ketdi onajonlarimiz uchun. Onajon, o'ynang bugun to'yimda. Quvonchingizning ko'rish o'yimda. Dasta dasta gul beray, hammasini sizga beray. Siz faqat o'ynab bering to'yimda. Dasta dasta gul beray, hammasini sizga beray. Siz faqat o'ynab bering to'yimda. Onajonlar! Onajon, o'ynang bugun to'yimda. Quvonchingizning ko'rish o'yimda. Dasta dasta gul beray, hammasini sizga beray. Siz faqat o'ynab bering to'yimda. Dasta dasta gul beray, hammasini sizga beray. Siz faqat o'ynab bering to'yimda. Ona, dardga shifo so'zlaringiz, ona. Mehr to'la so'zlaringiz, ona. Nurli nurli yuzlaringiz, ona. Jonim ona. Ona, dardga shifo so'zlaringiz, ona. Mehr to'la yuzlaringiz, ona. Nurli nurli yuzlaringiz, ona. Jonim ona. Qani. Hey, hey! Davom etamizmi? Allah! Sağ, sağ! Eller, eller! Sağ! So'zlari bolli shakar onamda. Onasini maqtaydi har qadamda. Borligim bolam deydi, yolg'izlar donam deydi. Sizdayin mehribonlik olamda. Hey, borligim bolam deydi, yolg'izlar donam deydi. Sizdayin mehribonlik olamda. Ona, dardga shifo so'zlaringiz, ona. Mehr to'la so'zlaringiz, ona. Nurli nurli yuzlaringiz, ona. Jonim ona. Ona, dardga shifo so'zlaringiz, ona. Mehr to'la ko'zlaringiz, ona. Nurli nurli yuzlaringiz, ona. Jonim ona. Gümrüğe bir bir Qani! Eller, eller! To'ylar bor bo'lsa, qani! Hey, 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 hey! Девушка, девушка, Для вас! скажи, где твоя подружка? Я сколько лет искал тебя. Давай выходи за меня. Qani! Ай-яй-яй-яй, девушка, скажи, где твоя подружка? Я сколько лет искал тебя. Давай выходи за меня. Qani! Eller, eller! Ha! Ha, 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 ha! Hey! Красная роза, синие-синие глаза. Давай мы танцуем до утра. Мама, папа, тебе крики доза. Между нами красная полоса. Девушка, девушка, скажи, где твоя подружка? Я сколько лет искал тебя. Давай выходи за меня. Ай-яй-яй-яй, девушка, скажи, где твоя подружка? Я сколько лет искал тебя. Давай выходи за меня. Eller, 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 eller! Bam, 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 bam. Davom etamiz, Shohrux! Давай, познакомиться давай. По-немецки наливай. Когда есть карачай. Birgalikda! Девушка, девушка, скажи, где твоя подружка? Я сколько лет искал тебя. Давай выходи за меня. Bolacha o'ynang bugun to'yimda, Quvonchingizning ko'rish o'yimda. Dasta dasta gul berar, hammasini sizga berar, siz faqat o'ynab bering to'yimda. Dasta dasta gul berar, hammasini sizga berar, siz faqat o'ynab bering to'yimda. Bolacha o'ynang bugun to'yimda, Quvonchingizning ko'rish o'yimda. Dasta dasta gul berar, hammasini sizga berar, siz faqat o'ynab bering to'yimda. Dasta dasta gul berar, hammasini sizga berar, siz faqat o'ynab bering to'yimda. Qani ketdi. Dardga tushgan so'zlaringiz ona, mehr to'la so'zlaringiz ona, Nima? Nurli nurli yuzlaringiz ona, jonim ona, ona. Dardga tushgan so'zlaringiz ona, mehr to'la ko'zlaringiz ona, nurli nurli yuzlaringiz ona, jonim ona. Qani. Davom etamiz. So'zlaring balli shakar olamda, bolasi maqtaydi har qadamda. Borligim bolam deydi, yolg'iz bir donam deydi, sizdayin mehribon yo'q olamda. Hey, borligim bolam deydi, yolg'iz bir donam deydi, sizdayin mehribon yo'q olamda. Qani. Ona, dardga shifo so'zlaringiz ona, mehr to'la so'zlaringiz ona, nurli nurli yuzlaringiz ona, jonim ona. Qani ketdi. Hey, Go'zallar uchun. Tarkibida. Lekin seni qilib senga. Kafa yashang. Respublika. Sizlardan katta iltimos. Спасибо, родные мои. Omadinglar bersin. Yaxshi kuninglarda xizmat qilaylik. Hurmatli do'stlar, aziz mehmonlar, to'y tantanamiz chiroyli hamda shodiyon fursatlarda o'tiribdi. Shohrux, qo'shganing bilan qo'shaqar uka. Farangiz kelin topganinglar to'yga tantanaga buyursin, Xudo xolasa. Qo'chqordek o'g'il, parizodadek qizlarni, malikalarni Allohim nasib aylasin. Xonadoningizdan yaxshi kunlar, bazmi jamshidlar arimasin deymiz. Zamira yengamiz hamda azizlarim kelinimizning onasiga, adasiga, kuyov bolamizning azizlariga ming rahmat, ming ta'zim deymiz. Mana shu yerda yaxshi niyatli insonlarimiz bor. Suhrob qardoshlarning kelini, qardoshi, yengasi, Guli davradoshlar orasida bo'lsa, bitta davramizga kelsalar, bugungi oqshomimizni shirin istaklari, samimiy tilaklari bilan bayon etsalar. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz, to'ylar muborak bo'lsin, singlim. To'ylar to'yga ulashsin. Marhamat. Assalomu alaykum yaqindan va uzoqdan kelgan mehmonlar. Bugun mani kuyovimiz Shohrux, ukam, singlim Farangiz to'ylariga kelib turibmiz. Xudoga shukr, hammangizga ming rahmat. Bitta so'zim bor. Osmondagi oyday ko'nglimizda yayrarding. Har doim biz uchun o'ynab kulib turarding. Ba'zida urushib, so'kishib turarding. Nima bo'lsa ham jajjigina qizi eding. Akalaringning hurmatini qilib turarding. Hamma davrada o'ynab yurarding. Nima bo'lsa ham akajonim sog' bo'lsin deyarding. Singlim, baxt to'yingiz muborak bo'lsin deyman. Har doim uzoqdan uzoq uchib yurgin, bu dunyoning baxtini sen bilan quchib yurgin. Uzoqda bo'lsa ham otang kutmoqda, senga uzoqdan duo bermoqda. Onajoning yoningda turibdi mana. Akalaring seni qo'llabdi bugun. Nima bo'lsa bo'ladi, Alloh baxting beribdi. Bu dunyoda yolg'iz baxtli bo'lgin singlim. Jajjigina ikkita singling bo'ladi. Ular ham seni izlab yuradi. Azal ham, Jiray ham seni yaxshi ko'radi. Ukajonim, seni yaxshi ko'ramiz. Do'stlarimizning hamma qarindoshlarining otidan bitta podarkamiz bordi, berishga ruxsat etsangiz, rahmat kattakon. Kuyovimiz Shohrux, singlimiz Farangiz, baxtli bo'ling. Farangizning tog'alari va xalalari otidan podarkamiz bor. Shuni topshirib qo'yasan. Ruslan aka, зажигательный bitta qo'shiq qo'yib berasiz. Onam bilan Shohrux ukamlarni hammasini o'rtaga chorlayman. Kelinglar, nomi tutilganlar bugungi oqshomimizda ajoyib sozlar bilan DJ Ruslan. Yozgan rahmat. Hadi! Eller! Nukka bismillah bismillah. Hadi! Eller eller! Bakalım bora bo'lsin, to'ylar bora bo'lsin deymiz. Omadinglar bersin. Hey! The sexy girl. Rahmat. Zamiringga Zamira checha, Guliston checha bitta davramizga kelinglar, sizlardan katta iltimos, bitta fon berasiz aka. Bormi fon? Zamira checha, Guliston chechamiz. Shohrux, davramizga keling aka. Keling, keling. Azizlar, mana shu o'rtaga bitta guldiroz qarsak chalsanglar arziydi. Onalarimiz shu qarsak chalib qo'yinglar, iltimos. Shohrux, kelin boshingiz omon bo'lsin. Shohrux, mana sani onang yoningda uka. Kelin sizni ham ayangiz yoningizda. Lekin ayasi yonida bo'lmaganlar bor. Bormi Turkmanistonliklar? Bitta guldiroz qarsakchalinglar, vatanimizda onalarimiz turibdi. Ayang turg'izib qo'yaveradilar, bolam tur ishga ketdi. Lekin ayasi Turkmanistondagi yigitlar, qizlar telefonni gohida ochmay qo'yamiz. Onajonlarimizga. Onang bor, yiqilib ol. Yopishib ol uka. Soat 1da obedga chiqishimizni qarashadilar. Obedga chiqqanda o'g'lim qizim bilan gaplashaman deydilar. Azar onalarimizning boshi omon bo'lsin-da, biz vatanimizga boringcha. Bitta guldiroz qarsakchalinglar onalarimiz uchun. Yaratganim do'stim, yaratganim o'zing ber imkon. Orzularim ro'yob bo'lguncha. Onamni sog' tut, meni ham omon. Men onamni rozi qilguncha. Fursat o'tib ketmazdan burun, sochlariga oqlar tushmazdan burun, onam qarib qolmazdan burun, onamni sog' tut, meni ham omon. Men onamni rozi qilguncha. Onasi rozi bo'lmaganlar qancha? Onasi sevganlar qancha? Onasi kutganlar qancha? Onasini sevganlar qancha? Ona sevganlar qancha? Onamni sog' tut, meni ham omon. Men onamni rozi qilguncha. Bormi onasini kutganlar, onasini yaxshi ko'rganlar? Men qarsakchalinglar demayman, qarsak chalib edi azizlarim, onalarimiz uchun. Qara do'stim, kechagina alla aytdilar. Patko'zlik demayman, ko'prik. Kechagina sen kichkina bola eding. Qara onang bugun yaxshi kunlarni ko'rdi. Kelinimizning onajonlari kechagina bolam maktabdan vaqti keldingmi dedilar. Bu kunlarga yetkarganga shukur. Yetganlar bor, yetmaganlar bor. Allohim yetganni ham, yetmaganni ham yetirsin. Har bir ona qizini kelin bo'lganini ko'rsin. Har bir ona o'g'lini kuyov bo'lganini ko'rsin. Endi ko'p gapirmay qo'shiqqa beramiz. Onalar uchun bitta qarsak chalamiz. Hammalariniz kelganlaringiz uchun rahmat. Mana bugun qizim Farangiz, kuyovim Shahrux. Shularni to'yiga kelibsizlar, aziz mehmonlarim, ukajonlarim, bolalarim, qarindoshlarim. Otasi tarafidan ham qizimga, akalari tarafidan ham ko'p rahmat aytaman. Ikkisi qo'sha qarisin, doimo mehmonga katta qilsin. Ömür boyu baxt yaşasın. Hiçbir şey istemiyorum. Çok baxtli bo'lsin ikisi. Mehmon katta qiz bo'lsin. Akasi bor, mana qo'sha orqadagi bo'ladi. Baxtli bo'lsin, mutluluqlar tilayman ikkoviga. Çok öpüyorum sizleri. Qarsak chalamiz, katta rahmat. Endi onajonlarga bitta mehr muhabbat oqibat. Rahmat aka. Shahrux, endi qiraga chiqib turasizlar sizlardan katta iltimos aka. 600 lira, 650 lira priz qo'yildi. Kim chiroyli raqsga tushgan? O'ktam akam qo'ydi, ha, O'ktam akam. 650 lira. Atam Production Launch biz kamera alanlar da şu pulu. Bratishka. 650 liranı Farruh Sabit. Olim bor, yaxshi chiroyli raqsga tushganlarni davrimizga chorlab qolmoqchimiz. Mana shu yerda Tiger Queen'dek singlim, siz kelib turing shu yerga. So'ng Buxoro opa, siz ham keling. Uyga kelsiz, katta pul olasiz. So'ng mana shu yerda mana shu singlimizni chaqirib oling prizga. Shu singlimiz prizga keladi, kelmaydilar. Chiroyli raqsga tushganlar uchun. Akram aka, Malika opam, siz ham keling. Keling. Majnun opa, bitta davramizga kelinglar, nomi tutilganlar. Singlim, siz ham kelasiz. Buxoro opa, siz ham keling. Bitta ajoyib so'zlar bilan nomi tutilganlar kelinglar, prizni olib ketasizlar. Qani. Marhamat. Opa, qani. Hey, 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 hey. Sağ, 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 sağ. Keling singlim. Hop. Omadingiz bersin. Katta rahmat. Hey. Hurmatli do'stlar, to'yimiz yaxshi bo'lyaptimi? Bitta bitta masxarasiga chalasizlar. Singlim, siz keling. Akram aka. Akram aka bormi davramizda? Akram aka. Akram aka ko'p kuttirib turmang, iltimos, vaqt oling hakam. O'ktam akamga katta rahmat, bugungi oqshomimizda priz qo'ydilar. Bitta guldiroz qolsanglar bilan Akram akamizni davramizga chorlaymiz. Mana shu qolgan prizni. Hey! Bam, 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 bam. Akram aka chiroyli o'ynaysiz. O'ynaysiz aka. Yopingda. Yoping aka, muzika yoping, nima qilay deydi. Chiroyli o'ynaysiz aka. Qilishga hech narsa yo'q. Chiroyli o'ynaysiz. Qani ketdi DJ Ruslan. Ajoyib so'zlar bilan qo'llab-quvvatlaydi. Ha! Ali aka. Pulni qo'ying. Hey, hey. Lan, lan, lan. Rahmat. Farangizni aka, Suhrab bitta davramizga keling, Suhrab. Suhrab, assalomu alaykum. Xush kelibsiz, to'ydan muborak bo'lsin, marhamat. Mani singlim, sanga o'zim otamdan onadan bitta narsa aytaman. Go'zallarning farishtasi uchib yurarding. Dadangning qo'ynida uchib yurarding. Nima qilsa ham dada qizi bo'lib yurarding. Singlim, dadajoning seni yaxshi ko'radi. Har doim seni olqishlab turib qolardi. Qizalog'im deb erkalatib seni suyardi. Dadang baribir seni juda yaxshi ko'rardi. Singlim, sening dadang juda yaxshi inson. Kulgan yuzlarida nurlar bo'lsa ham har doim seni o'ylab duo qiladi. Kimni yaxshi ko'radi uni bilmayman, ammo dadang seni juda yaxshi ko'radi. Rahmat hammaga. Qarshi katta rahmat. Malika kelin bormi? Kelinimiz tomonda. Malika kelin 250 lira sizga qo'yilgan Ahmed. Malika kelin sizmi? Malika kelin bormi? Malika kelin siz kelmasangiz bo'lmaydi. Bu Malika kelingami? To'y hisobda. Bitta guldiroz qarshi aytganimizda Malika kelin qani ketdi Ruslan jo'm so'zlar bilan qo'llab-quvvatlaymiz. Ha! Hey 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 hey. Ruslan aka. Oxiri tushdi. Qani. Rahmat. Shodiyon, Shodiyon bormi? 50 dollar. Shodiyon bormi 50 dollarga? Shodiyon. Shodiyon sizmi? Aka, shunaqa vizilvatini qo'shib qo'ymasangiz bo'lmaydi. Qani ketdi. Vahay, vahay, vahay Shodiyon. Ha, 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 ha. Bam, bam. Bam, bam, bam. Jamoningni o'ynagani, jamoningni o'ynagani, chambari gul, chambari gul, To'ytandoning mardlari ko'ngillari, chambari gul, chambari gul. Oxoyasi 50 dollarga. Yo'q, yoping aka. Oxoyasi 50 dollarni singlim katta rahmat. Farruh Anvar Gulruh do'stlari, qani ketdi yo'l so'zlar bilan qo'llab-quvvatlagan holda Farruh Anvar Gulruh to'y da'vatsizlarga muntazir Ruslan kim? Ha! Nomi tutilganlar davramizga chiqinglar. Vahay, vahay. Bam, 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 bam. Usta bratishka. Ovozi. Opa to'ydan o'ynashi. Ha! Muborak. Rahmat. Endi prizlar hisobga qo'yamiz. Shu yerda bir 200-300 lira qoldi. Shahrux. Shahrux. To'ying sensatsiya bo'ldi uka. Boshqacha to'y bo'ldi. Istanbulda birinchi to'y bo'ldi deganlar bitta guldiroz qarsa echalsin. Shahruxbek. Endi davramizga tushasizlar, shirin taom tortlar bor. Bugun Farg'ona tong otincha Xudo xolasa Shahrux erta sahardan kechagina azlar Konyada to'yda edik. To'yda kelayotganimizda tong sahardan Shahrux telefon qilib qoldi. Siz bugun bizni to'yimizda chopalab uchib keldik Shahrux uchun. Farangiz Shahrux omadingdan bersin, qarshi chalgan insonning qo'li dard ko'rmasin. Qo'sha qaranglar. Davramizga tushasizlar. Minus to'y salon pastaya olaman, pastaya. Ajoyib sozlar bilan. Shahrux davramizga chorlaymiz. Farangiz Shahrux. Shahrux, omading bersin uka, to'ydan bor emas. Eng bir ezgu kunlar sizlarga nasib aylasin. Chiroyli qirolicha shahzoda qizlarni to'la muborak bo'lsin. To'ylar to'yga ulashsin, to'ylar muborak bo'lsin. Yoshlar baxtli bo'linglar. Omad baxt sizlarni tark etmasin. Yangi to'ylar muborak bo'lsin, qarsak qo'yamiz. Katta rahmat. Qudachiligingiz ming yilchilik bo'lsin ilohim. Anvarchik. Gulbor butik tortlarga bitta guldiroz qarsak chalamiz. Katta rahmat. Anvar akamizga boshlaydi. Pastga chiqaraman. Shohrux, Farangiz, Farangiz, Shohrux bitta menga qarab turasizlar. Hozir faqat kelin bilan kuyov o'ynasin dedilar-da. 150 lira priz qoldi, sizlarga beramiz. Rep o'ynasin dedilar-da, rep. Endi shu deb shu Venus Düğün Salon abi ışıklar kapatalım. Gelin damat için. Ha, fakat ikiyleriniz oynaysınlar. Hiç kim davraga çıkmasın. Yaşlarımız için. Hadi! Yine şey de. Sağ! Hadi! Hadi! Shohrux Farangizga qarshi chalgan insonning qo'li dard qilmasa ketayotgan medini qo'shiqlar yoshlarimiz uchun baxt sozi. Hadi! Родные мои, для молодоженов белый танец. Желаем успехов, самого лучшего. Будьте счастливы, родные мои. Вальс! Şaylanıp sürmeli Gözünden karşı Cerene menzeyer Для вас вальс. Nedir bakışı Dostlarım hayrandır Tavus basışı Zalimin sözlerim Zalimin lerim Şaylanıp sürmeli Gözlünün karşı Cerene menzeyer Nedir bakışı Dostlarım hayrandır Tavus basışı Zalimin sözleri Zalimin lerim Ko'ytenda, birga tushdi. Dedi Ömür şu gün Günler ne dedi Ömür şu gün Yarın ne dedi Yıldız senin Toy günü ayrı gün Sevgili şu gün Şemal ne dedi Ömür şu gün Güller ne dedi Ömür şu gün Yarın ne dedi Yıldızım senin Toy günü ayrı gün Sevgilim şu gün Qarshi chalamizmi? Qarshi! Şaylanıp sürmeli Gözünün karşı Cerene menzeyer Nedir bakışı Dostların hayrandır Tavus basışı Zalimin sözlerim Zalimin lerim Şaylanıp sürmeli Gözlüğün karşı Cerene menzeyer Nedir bakışı Dostlarım hayrandır Tavus basışı Zalimin sözlerim Zalimin lerim Birgalikda aytamiz, qani? Dedi Ömür şu gün Güller ne dedi Ömür şu gün Yarın ne dedi Yıldızım senin Toy günü ayrı gün Sevgili şu gün Şemal ne dedi Ömür şu gün Güller ne dedi Ömür şu gün Yarın ne dedi Yıldızım senin Toy günü ayrı gün Sevgili şu gün Qarshi chalamizda emasmi? Ikkinchi vals. Sevgili yoshlar bormi? Ikkinchi vals sizlar uchun. Ko'ytenda, Qo'rg'on. For me Для вас, родные мои. Darling, just Doğru. dive right in. Ko'ytenda. Follow Bo'shashmasdan. my lead. Well, I found a girl, I never knew you were the someone waiting for me. 'Cause we were just kids when we fell in love, not knowing what it was. I will not give you up this time. Darling, just kiss me slow. Your heart is all I own, and in your eyes, you're holding mine. Baby, I'm dancing in the dark with you between my arms, barefoot on the grass, listening to our favorite song. When you said you looked a mess, I whispered underneath my breath, but you heard it, darling. You look perfect tonight. Well, I found a woman stronger than anyone I know. She shares my dreams. I hope that someday I'll share her home. I found a love to carry more than just my secrets, to carry love, to carry children of our own. We are still kids, but we're so Добре, qani. Ey, Chalqoni! Bizni спасибо bilan. Спасибо, родной. Ey, ата братарчик, Куба. Katta rahmat. DJ Ruslan для вас. Qani ketdi. DJ Ruslanning ajoyib sozlari, ajoyib musiqalari. Qani! And Minus. Eller. Qani! I'm up in the club on a Saturday night, just kicking it, with my boys. Eller, eller. Good time. DJ throws on my favorite song. I'm dancing with this sexy. And in walks my girlfriend. She takes one look at the situation, Oh, братишка. Comes directly up to me, and proceeds to trip. Oh man. Here we go again. Ti ma mua era dashni, e ke vështir. Edhe një herë, vetëm një herë, e jam me mua dhe s'po qata. That's a shut up. That's a shut up. Hey! Qani Shoshmarda o'ynaymiz. Eller, eller. Doğru, çıkarın. Kujdes që po them, për ty kalon me të djetë, pepe kape mesin tëm. Kujdes që po them, i kam ty tashni sot ty edhe pia. Mira, mira, mira. That's a shut up. That's a shut up. Şeydi oynayasın götünde. Hadi. Hasan Production. Özüni top, top, Irkilip durma, yatsan, yatsan ben Gıyşa, şişe, ertin eş, işe Seni başladı gece, Tantede işler, tantede işler. Utanıp durma, ortada düşer. Utanıp durma, ortada burken. Utanıp durma, utanıp git ya. Yana geçin giden ha, böyle giden ha. Sen de bay ertin işe sakın ha. Alıp bilenini al. Şunu fakı günüm, ertiyle sakın ha. Yo! Aka yopinglar. Qani qo'shiq aytaylik. Yo'q, shular nima? Farangiz kelin ikkovlaringiz uchun bitta qo'shiq aytib beraman, so'ng. O'yna shidi, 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 shidi. Hadi! Shidi, shidi. Do'stlar, sizlar chiqar Hadi! Yerler sadalar aslında. Gel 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 gel. Gelin döküyoruz ama bugün seni uzatamız. Yıklama kız yıklama. Gül parça kafam yok. Gel gel gel. Yok kimse yok. Kim kalktı? Ben kalktım. Gel gel. Damat damat.